Nexia 2 sotular ekan. Rangi oq. Yili 2010 yil. Soni xachir gibrid motor. Kondisioner gidravlikasi bor, metan o'rnatilgan ekan. Bag'lari. Bag'lari butun. Skiyagi ham butun turibdi. Mana kapot ichki taraflari ko'rinishi yaxshi turibdi. 52 million aytilyapti. Nexia 2. Hop, balonni ko'ramiz. Balon almashtirish kerak, silliq bo'libdi. Aylantirib ko'rsatsam. Hamma joyi radnoy, oddiy. Alloh. Trabek necha ekan? Salon super ekan. Necha? 200. 200 ming kilometr. 2 kuniga. Bu savdo ham bo'ldimi bu? 45 bo'ladi. 45 ga bermadingiz-a? Naqdga. Yo, variantsa bo'ladi. Naqdda. Chiqol taqilgan, yana nimalar qilingan mashina? Metani bor. Metani 100 taliga. Ha, balon qo'yish kerak. Ha, balonni ko'rdik. Balon. Buni faqat naqd sotiladi, qayerdiki? Shu Denovdiki. Denovdiki. Telefon nomerdan. Hop. Telefon nomer. 99. 99'lik 44 114 07 70. Faqat orqa krilada petnosi bor, qolgan joyi toza mashina. Nexia 1 bor ekan. Chetki turibdi. 48600 km yurgan. Yili 2007 yil. 62 million aytilyapti. 55 million so'm savdosi bo'lib turibdi hozir. Atrofdagi mashinalarni ham ko'ringlar, qaranglar, qor bosib yotibdi hammasi. Endi aylantirib ko'ramiz. Balonlari, yangi balon. Orqadan ko'rinishlari. Motor qanaqa, sonusmi don? Sonus. Sonus kondisioner gidravlika. Yo, prostoy. Prostoy, ha. Prostoy. Salonni ko'rib. Saloni prostoy, chiqol o'ziniki. Probegi mana 48600 km yurgan. Bo'lgan joyi hamma joy radnoy ekan. Nexia 2 ni audio sistema qo'yilgan. Metan bormi? Yo'q, benzinda yuribdi. Bo'ldi, benzinda yurgan. Assalomu alaykum. 28 biz yeringiz keng. Kraskasiga javob, benzinda yurgan mashina bir qo'l. Umuman petno ham yo'q ekan. Qayerdagi mashina ekan? Bo'ysundiki. Telefon nomerini ayting. 91lik 900 0018. Nexia 2 bor ekan, toza. 2 yil 2015 yil, mokir asfalt. Hop. Kondisioner gidravlikalari yo'q, 1.6 motor. 65 million aytilyapti. Balonlari yangi turibdi. Aylantirib ko'rsataman sizlarga. Magic Airpool o'rnatilgan ekan. Ichlarini o'zi boricha harakat qilaman ko'rsatishga. Saloni prostoy. Chiqol taqilgan, Lacetti bar qo'yilgan. 124 000 km yurgan probegi. Qolgan joylari radnoy, parda qo'yilgan ekan. Kraska qanaqa aka? Toza ya? Metanchi? Metan bor? Metan bo'ladi. 15. Metani bor ekan. Buni variant qilsa bo'ladimi yo naqdmi? Variant kim gaplashsa bo'ladi. Telefon nomerini ayting. Nomer. 99'lik 114 41 20. Qayerdaki? Denovda mashinasi. Yana bitta Nexia 2 bor ekan, yili 2014 yil, 62 million aytilyapti. Rangi maloshni svet, qaymoq rang. 1.6 motor, kondisioner gidravlikalari bor, super ekan. Balonlarni ko'ramiz, balonlari yangi turibdi. Aylanini ko'ring. Metan bor-a bunga ham? Metani bor, metan o'rnatilgan. 1.6 motor. Ana
aylantirib. Ko'ringlar salonda o'zi qarayman. Yo, bu yerdan ochmaymiz, bu tarafdan ochish kerak bo'lar ekan. Salonda saloni super, chol taqilgan mana. Qolgan joylari o'ziniki. Probeg necha? 1 kurukdan o'tgan. Kraskasi yo'q, toza mashina ekan. 62 million aytilyapti. Buni ham variantiga olasizlar, bemalol to'xtam qilib olasizlar. Kelishlaring bo'ldi. Telefon nomerini ayting aka. Nomerda. Telefon nomeri yana. 99lik 688 99 91. Nexia 1 bor ekan. Rangi oq, yili 99-yil, 37 million aytilyapti, faqat naqd sotiladi. Kim birinchi ulgursa olib qoladi lekin. Xo'p. Sonus motor. Kondisioneri yo'q. Super salon. Saloni super. Ruli super. Gidravlikasi bor. Gidravlikasi bor. Nima kraska qanday? Kraska petdan bor. Qayerda? Necha foiz kraska bo'lgan deb aytsangiz? Bor 10% kraska. 10% kraska bor ham o'shunda. Udar yo'q lekin. Yo'q. Aylantirib ko'ramiz endi. Balonlari yangi turibdi. Mana muzlagan Nexia'lar bugun juda ko'p. Mana to'lla. Aylantirib ko'rsatay sizlarga. Mana bu yerdan ham ko'rinishi. Endi salonni salonni bir ko'ramiz. Ko'ring. Salonni bir ko'ring. Ko'ring, ko'ring. Bitta mana shu eshigi ochilib ochilyapti. Saloni super. Chihol taqilgan ekan mashinaga. Audio tizimi qo'yilgan, boshqa. 542 000 km yurgan probegi. Metan qanday? Bormi? Propanda. Propan o'rnatilgan. Qayerdagi mashin? Denovdiki. Denovdagi mashinasi. 37 million. Savdo bo'lgan yo'q. Savdo bo'lgan yo'q. Bo'ldi. Telefon nomerini ayting. 99lik. 99lik. 597. 597. 63 34. Mana Nexia 1 bor ekan, yili 99-yil, koreyski variant. Hop. Sonus motor, gidravlika kondisionerlari yo'q. Metan o'rnatilgan ekan. Kraska qanaqa? Yo'q. Kraska toza. Naqdmi yo variantsiya bo'ladimi? Yo'q, variantsiya yo'q. Faqat naqdga, ya. Kraska petnolar qanday? Petnosi yo'q. Petno ham yo'q, ha? 48 million aytilyapti, mana bars balon qo'yilgan, yangi turibdi baloni. Kraska petnolar yo'q deyishyapti. 48 million kelishtirib beradi, lekin variant yo'q ekan. Salonni ko'ramiz. Probegi necha ekan aka? Saloni prostoy. Probegi 247. 247 000 km yurgan, polni radnoy ekan, magnitofon almashtirilgan, audio tizimi qolgani o'ziniki, hamma joyi. Qayerdagi? Mashin qayerdan? Yurchidan. Yurchi Denovda o'zidan ekan. Xo'p, faqat naqd. Naqd sotiladi. Kraskasiga javob 48 deyapsiz, kelishtirib berasiz. Kelishtirib beraman. Bo'ldi, telefon nomerini ayting. 99lik 571 87 34. Mana Nexia 2 bor ekan. Xo'p, 1.5 motor. Kondisioneri bor, gidravlikasi bor. Metan nechtalik? 100 talik. 100 talik metan bor. Xo'p, kraskasiga ham javob ekan. Kraska petnolari. Faqat petno bor ekan, kichkina. Mana bu balonlari ham holati zo'r turibdi. Charm qo balon qo'yilgan. Endi bu muzlagan bo'yotibdi. Uni ko'rib bo'lmaydi, lekin iloji boricha ko'ramiz.
Orkada mana shu svetillari bor ekan. Birdan probegini ko'rib oling aka. Yo, o'zim ko'raman. Salon super. Chihol taqilgan, Lacetti bar qo'yilgan. Mana taglari. Probegi 400 1000 km yurgan. Audio sistema almashtirilgan, mana Pioner. 45 milyon aytili yaptı, geliştirip veriyordu. Ne gibi veriyoruz bunu bu? Ne gibi veriyoruz bunu? Ne bu tren bunu? Hazır, hazır. Aytın ne verdi? 91 lik. 576. 576. 47-73. Hayırdı ki maşın? Denov'du özünüki. Telefon kılıyorsunuz. Fakat nakde var endi bu meyde. Yok. Var endi bu meyde. Tarzı yani burada ilacı mı? Joe yüge karıcı nakde sana sana yok ki tasla. Hemen sıra asıl tutsa bir arama bunda. Tarzı burada ki. Var endi ya hemde. Geliştir asla mı nakde ya şu etki nakde? Yok yok geliştir ama. Böyle. 45 aytili yaptı geliştir bir arada. Nexia 2 bor ekan, yili 2009 yil 45 milyon aytili yaptı. Sarıqqa bo'yalgan, taksiga tayyor qilingan. Sonus tramblyor motor. Kondisioner gidravlikalar yo'q. Metan o'rnatilgan. O'zining asl rangi metal svet ekan. Stalnoy svet, mana suyaklari ham. Yaxshi turibdi. Oyoqlari ham. Martgacha hujjati ham bor ekan taksiga ya. Aylantirib ko'ramiz. Mana balonlari holati o'rtacha. Towering balon qo'yilgan. Saloni super. Aniqrog'i prostoydi super qilingan. Chihol taqilgan, Lacetti bar o'rnatilgan ekan. Probegi qanday aka? Probegi 3 kurugi yurgan. Ha, bo'ldi. Motor o'ziniki. Mana endi tayyor. Garantiya ham gaplashsa bo'ladi. Kelishiga qarab qilinaveradi. Udar qanday? Udar strashni udar bo'lmagan-a? Bo'ldi. Den oldi kim mashina? Jarqo'rg'onda mashinasi. Telefon nomerini ayting. Nomerini ayting, nomer. 99 lik 379 379 99 23. Nexia bir bor ekan sotiladigan. Yili 98 yil 43 milyon aytilyapti, kelishtirib beradi yana ham. Xo'p, Sonus motor, kondisioner gidravlikalari yo'q, prostoy, saloni ham prostoy, rangi gloss svet. Metani bor, temir metan. Balonni holati yangi turibdi. Aylantirib ko'rsatay. Keyin kraskalarni ham so'raymiz. Salon. Mana salon prosto chihol taqilgan. Probegi nechi ming? 95 000 km yurgan. Qayerdiki? Denovdiki. Kraska qanday? Kraska bo'lgan. Nechi foiz kraska bo'lgan mashinada? 70-80% kraska bor. Suyagi butun lekin. Bo'ldi. Varen qilsa bo'ladimi yo naqdmi? Naqdga. Savdo ham bo'ldimi? Bo'ldi, 35 so'ragan. 35 ga bermagansiz, 43 deyapsiz. Telefon nomerini ayting. 99 lik 670 7645. Rahmat. Mana Nexia 2 bor ekan. Delfin svet 65 million aytilyapti. Yili 2015 yil 1.6 motor kondisioner gidravlikasi bor, benzinda yurgan mashina.
Yani suyaklar yam. Bütün. Bir adamın görünüşü mümkün. İki tane petnosu var. Strasni hiç neresi yok. Kişkinin petnoları var. Balonları yangi turibdi. Linglong balon koyulgen. Aylanıp görmemiz. Biri 6 motor. Salonda görsek salon süper. Lasetti bar koyulgen çıxol özünüki. Hoganjoylar polni radnoy. Metani bora? Ya benzin etti. Hani gaz. 56 bin yurgen kilometr. Bunu naqd sotasiz aka faqat. Naqdga 65 aytilyapti, kelishtirib beradi lekin. Savdo bo'lgan yo'q-a? Telefon nomerini ayting. 91'lik 517 06 21 Denovdu kim olsun? Denovdu maşinası. Nexia 1 satıladı. Yeli 2004 yıl. Donus motor. Tansaneri bor. Hidralika yok. Krapan mı metan mı? Demir metan. Demir metan koyulgan. Traskası değerli yok deseyim böyle adı. Yine betonlar var, balonlar yangi turibdi. Mana bal rangi mana qarang. Mashinada endi qo'l bo'yatib tishimizni qilmaydi. Aylantirib ko'ramiz. Endi salonni bu yerdan ko'ramiz, salonga kirish kerak. Bu tarafdan. Salon super ekan. Çıxol takılgan. Hop audio sistemalar özünü kirat noy. 471 bin kilometr yürgen prabege. O genci oy özünü kirat noy. Sağda en böldüm eke? 41 42 sürü yaptı vermeye yapsın. Ne sotası da? Neşbül sanası beri oradın. Kıngınızda? 43 43 bölse gerçi nakt bölse beri orası. Den oldu kim olsun hayırdır? Den oldu maşinası. Telefon nömeri de edin. Maşinadan kim bakar bakarız? 33'lik. 73'lik? 33'lik. Ha, 33'lik. 083, 86, 86. 083, 86, 86. Nexia 1 satıladı. 50 milyon sumga. Rangi oq. Yili 2007 yıl. Donus motor. Kondisioner gidravlikalari bor. Metan o'rnatilgan. Hop, mana bayoqlari chiroyli turibdi, mana kapotlar ichi ham yaxshi turibdi mashinani. Metan nechtalik? 100 talik metani bor. Kraska qanday? 10% kraskasi bor ekan mashinada. Sal nazot qo'ying. Balonlari yangi turibdi. Aynan. 50 million aytilyapti. Kelishtirib beradi lekin faqat naqdga sotilar ekan. Salonda ko'ramiz. Salon super. Chiqol taqilgan, Lasetti bar qo'yilgan, Lasetti rul qo'yilgan. Audio sistema Pioneer. 305 000 km yurgan probegi. Mashinani holati toza, toza minilgan mashina. Mana anaqlarni ham ko'ringlar. Yaxshi mashina. Qayerda aka mo? Sherobod. Sherobodni mashinasi. Telefon nomerini ayting. 90'lik 075 5030. 5030. Nexia 2 bor ekan, rangi oq. Kraskasi toza ekan, mashinaning hech qanaqa petno kraskalari yo'q. Yili 2010 yil. Sonus xachir, gibrid motor, kondisioner gidravlikasi bor, metan o'rnatilgan. Toza mashina. Mana suyaklari ham. Altmış aytili yaptı, 53 milyonga berilmagan. Unday ko'rsatasizlarga. Balonni holati yangi turibdi.
Meten ne isterlik? İsterlik ha? Ha, isterlik. Süper kanser maşını. Salonu süper, çol takılgan. Yaxshi takılgan ekan. Lasetti bar qo'yilgan. Komplekt qilingan ekan. Mana apshipkalari bilan chiqoldi. 318 000 km yurgan. Xo'p, pulti bor. Oddiyroq bo'lsa ham pulti bor. Qolgan joyi radnoy. Mana bor. Qolgani o'ziniki, shuningdek 2. Hamma joyi. 60 aytilyapti, 53 berilmagan. Faqat naqdga sotiladi. Mashina sho'rchiniki, agar sho'rchilik agar oladigan bo'lsa, sho'rchin odam bo'ladigan bo'lsa, bir oy yarim oy ajdani hissa bo'lar ekan, puliga misol. Hoziroq qolgan puliga. Telefon nomerini ayting. 91lik 580 55 71. Nexia 1 yili 2004-yil, narxi 45 million aytilyapti. Aytilishi kelishtirib beradi. Mana ko'ringlar bayoqlarini. Sonus motor, kondisioner gidravlikasi bor, metan o'rnatilgan, gemoroylari butun. Mana suyaklari ham yaxshi turibdi. Mana ko'rsizlar, ko'ringlar yaxshilab. Yon boshida petnosi bor mashinani, qolgan joyi butun ekan. Strashni kraska ham yo'q, katta kraska ham yo'q. Mana o'tay. Zo'roqdan ko'rsa yaxshi ko'rinadi. Balonni ko'rsam, balon ham yangi turibdi. Salonni ko'ramiz endi. Saloni super, chol taqilgan. Audio sistema almashtirilgan, yaxshisiga 424 000 km yurgan probegi. Qolgan joyi radnoy mashinani. Savdo bo'lgan yo'q hali. Kelishtirib beradi. Bu ham xuddi shunday sho'rchining mashinasi. Agar sho'rchidan bo'lsa, klient sho'rchining o'zidan bo'lsa, ajdanasi bor. Gaplashsa bo'ladi. 91lik 580 55 71. Nexia 1 sotiladi, yili 2007-yil, 50 million aytilyapti. Donus motor, kondisioner gidravlikalari bor. Metan nechtalik? 100 talik. 100 talik metan o'rnatilgan, gemoroylari ham joyida zo'r turibdi. Kraska mana shu, mana shu yerda bitta petnosi bor, qolgan joyi javob ekan. Balonlari yangi turibdi. Altair balon qo'yilgan. Olsun toza minilgan. Mana orqani ko'ramiz. 100 talik metan o'rnatilgan. 100 talik metan o'rnatilgan. Xo'p, zapaskasi joyida. Xo'p, saloni super. Chol taqilgan mashinaga audio sistema qo'yilgan boshqa. 318 000 km yurgan probegi. Qolgan joyi poln radnoy. Savdo bo'lgan yo'q hali. Savdo bo'ldimi? Yo'q. Faqat naqd sotasizmi? Ha. Faqat naqd sotiladi. Qayerda kim mashina? Mashina General Sobranov. Ha, bo'ldi. Telefon nomerini ayting. Denovdi ekan-da mashin. 93lik 769 48 48. Nexia 2 bor ekan, mokri asfalt rangdagi. Narxi 53 million aytilyapti. Yili 2015-yil, 1.6 motor, kondisioner gidravlikasi bor, benzinda yuribdi mashina. Mashina chiroyli haydalgan, o'z tuzuk haydalmagan ha. Kraska bir yon tarafida. Garaj petnosi bor kichkina.
baloni yangi. Aylantirib ko'ramiz. Kraskani oldi yana so'radim. Xo'p, saloni super ekan, chiqol taqilgan, rezinlari bor. Mana ko'rinishi Lacetti bar qo'yilgan. Qolgan joyi radnoy. Endi ko'ramiz. Endi probegi necha edi aka? 36400 km yurgan. Xo'p, bir marta chistka qilingan ekan, ponli kraska qilingan ekan, asfijit qilingan ekan. Fonli bir marta sepilgan yuqqa qilib mashinaga kraska. Faqat naqd sotiladi. Savdo bo'ldimi yo'qmi? 49 millionga berilmagan. Bu yog'ini gaplashaverasizlar, telefon qilib, telefon nomerini ayting. 99lik 741 5006. Nexia 2 sotiladi. Toza mashina, yili 2014-yil, yangi turibdi. 1.6 motor, gidravlikasi bor, konditsioneri yo'q. Metan 100 talik, 80. 80 talik metan o'rnatilgan ekan. Bir tomchi ham kraskasi yo'q. Toyoma degan balon qo'yilgan, yangi turibdi baloni ham. Orqa bagajini ko'rsak, mana 80 talik metan. Zapaskasi ham joyida. Mana bayoqlari ham yaxshi turibdi. Savdo ham bo'ldimi? Savdo bo'ldimi? Yo'q, endi. Bo'lgan. Saloni super ekan. Mana polni radnoy mashina, hamma joyi. Probegini ko'rsak, 76000 km yurgan probega. Ichindan ham yangi ekan. Faqat naqd sotiladi. Ko'nglingiz necha bitta naqd degan bo'lsa, 65 bo'lsa mana berib yuboriladi. Denovdikimi mosh? Qayerdiki mosh? Denovdiki. Telefon nomerini aytasizmi? 91lik 900 necha? 97-96. Nexia 2 bor ekan, Delfin Svet. Hop. Yili 2014-yil, 1.6 motor, gidravlikasi bor. Konditsioner o'rnatilmagan, konditsioneri yo'q. Mana bu yoqlari metan o'rnatilgan ekan. Petnosi bor, 3ta joyida petnosi bor ekan. Strashni kraskalar yo'q, udar yo'q. Balonlari yangi turibdi. Xo'p, narxi 60 dan pastga beraman deyapti. Hisob 55. 55 desa ham bo'ladi, 55 ga gaplashsa bo'ladi. Oxiri 55 ga borsa kerak shunda mashinada. Bo'lmasa 58 lar so'raydi. Mana zapaskasi joyida, mana metan 100 talik. Buyoqlarni ham ko'ramiz. Endi ana ichlari, saloni super. Radnoy, hamma joyi radnoy. Xo'p, 73000 km yurgan probega. $58 million desek bo'ladi, 58 millionga aytilishi. Mashin qayerdiki? Jarqo'rg'ondiki. Kraskasi o'sha aytdim. Telefon nomerini ayting. 97lik 550 4119. Mana Nexia 2 bor ekan, rangi oq, 55 million aytilyapti, faqat naqdga sotiladi. Yili 2010-yil. Sona gibrid motor, gidravlikasi bor, konditsioneri yo'q, klapan o'rnatilgan.
Kraska 165 000 km yurgan. Kraska qanday? Ha, mana shu eshigida kraskasi bor ekan. Qolgan joyi butun bars balon qo'yilgan, yangi balon. Mana shu eshigida bor ekan kraska. Qolgani qayerida yo'q deyilyapti. 55 aytilishi kelishtirib beradi. Qo'chirmasdan savdo qilsalar kelishtirib beradi. Faqat narx sotilar ekan, lekin saloni prostoy, Malibu richak qo'yilgan. Mana saloni qolgan joyi polni radnoy, hamma joyi. Chiqolam taqilmagan o'ziniki. Shunga qilinganmi? Qilmagan. Qayerdiki mashin? Denov diki. Telefon nomerini ayting. 91lik. 905 37 38. Nexia 2 sotiladi. 60 million aytilyapti. Yili 2015 yil. Motori gibrid motor, sonus, konditsioner gidravlikasi yo'q. Metan o'rnatilgan eksport variant ekan mashina. Kraskasi faqat eshigida petnosi bor, qolgan joyi toza. Butun shampanski svet rangi. Balonlari yangi turibdi. Saloni ham ko'ramiz. Aylanib ko'raylikchi. Qashqadaryo nomerida turibdi. Saloni super. Xo'p, Lacetti bar qo'yilgan. Qolgan joylari polni radnoy, hamma joyi salon. Probega 146 000 km yurgan. Buni variant qilsa bo'ladimi yo naqdmi faqat? Faqat naqdga ya. Dokumentlar qanday bo'ladi? Denovizim ketadimi? Telefon nomerini ayting. 99lik 337 377 47 47 49 98.